Снял? Assalomu alaykum, Всем салам дорогие алейкум. друзья. Ва алейкум салам. Opashkalarni dachasiga keldik. Хозяйка, что хозяйка говорит? Videoga tushmayman deyaptilar. Xullas, Кибрайский водоканал, o'sha yoqdan kirib kelganlaringiz bilan mana shu ko'chaga taqalasizlar, Usman Nasir или как mahalla? Usman Yusuf. Ну, короче, mana shu mahallada biza. Xullas, mana bu yerda joy bor ekan sotuvga. 17 500 dan, tasavvur qil. Вообще. To'rt burchak joy o'ralgan. Qibrayda. Bumi? Да, mana shu yerda fasad boshlanadi, 20 metr и 25 metr ichkariga полный забор bilan, шлакоблок dan o'ralgan fundament. Qilmalaring, naqli tushuntirma, tushunmalaring. 17 500 dan fundamentli joy, qara, ichkariga kir, to'rt burchak. Mana bu yerda katta dala, qara, mana bu yerda tushmay ekan uy puy, Тишина. hech narsa. Mana bu yoqqa kel, mana bu yoqqa kel, alish, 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 alish. Спокойствие такое. Вот берешь и строишь. Zo'rmi? Вообще. 17 500 dan. Qo'shnilar. 17 500 dan. Mana bunaqa qilasiz. Faqat so'm emas, so'm emas, so'm bo'lmaydi. Американский ni olib kelasiz. Franklin, Mana kal, shunaqa kal, kal. qilasiz. Ey, unaqa qilmalaring, man olaylik Ish shuni. bitadi. Ha? 17 500 dan стартовый narxi. Вообще. Yoqqan bo'lsa, telefon qilasizlar, lokatsiyani tashlab beraman. Bemalol ochiq kelib ko'rasizlar и man chaqiraman egalarini, baraka qilib yuboramiz. Ishtar. Yoqdimi? Qibray sentridan atigi 10 minutlik yo'l. Mana bunaqa tufta variantlarni chiqarmaymiz. Zo'r zo'r variantlar chiqadi. Yoqqan bo'lsa, xayr, kalla bilan layk bosing.